Yana bitta savol. Men kundan kunga erimdan ko'nglim qolib ketyapti. Yaxshi inson, juda ham mehribon, lekin negadir hech nima ekan? Xohlolmayman. Xohlay olmayman. Ayniqsa birga bo'lishni hech ham yoqtirmayman. Navbarot asabiylashib ketaman. Bu kasallik mı deb ham o'ylab qolaman. O'zimdan javob uchun rahmat. Endi frigidnis degan narsa bor. Ya'ni ayol kishi organizmi frigidni, ya'ni istamaydi, xohlamaydi, mehr bera olmaydi, seva olmaydi. Endi bu yerda xohla olmayman deganda jinsiy hayotda aytyaptilar deb o'yladim. Mana shu ayollik frigidnis deyiladi. Tekshirtirish kerak birinchidan. Gormonlar tekshirtirish kerak. Erkaklik gormonlari va sizni ayollik gormonlaringizni mutanosibligini normada qancha bo'ladi-yu, sizda qayta o'zgarishlar borligini tekshirish kerak. Menimcha siz endokrinologga, shifokorga ko'rinishingiz kerak. Chunki u juda ham yaxshi inson deb yozyapsiz, mehribon deyapsiz, lekin sizda o'sha yoqtirmaslik degan narsa gormonalni frigidnis tagida gormonal o'zgarish paydo bo'lganiga o'xshayapti. Nima qilish kerak? Bunday ayollarda mana shu labni tepasida tuk paydo bo'ladi, ovoz do'rillab qoladi. Keyin o'sha aytganingizdek yoqtirmaslik boshlanadi erkak kishini. Hokazo, hokazo. O'sha maydayotgan ma'lumotlar bo'lsa, sifatlar, maydayotgan narsalarni bilsangiz, nimaga endokrinologga murojaat qiling. Agar endokrinologda hamma narsa to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, undan keyin psixologga murojaat qilishingiz kerak, chunki bundan boshqa bitta ma'lumot bera olmayman. Bilingki, o'zingizni to'xtatingki, bu tekshiruvlarga bog'liq o'shaning uchun bir katta bir urushga yetaklaydigan gaplar qilib yubormang.